Assalomu alaykum, xush kelibsizlar yangi darsimizga. Bugun mana 8-chi darsimiz ekan. Bugun hozir mana brauzerimizni ochib olaylik. Bugun ozgina shu style to'g'risida gaplashamiz. CSS boshlanishi. Inline style ishlatdik. Avvalgi darslarimizda endi bugun shuni alohida o'sha HTML page'ni head degan bo'limida ishlatishni ko'ramiz. Xo'p. Birinchi HTML sahifamizni ochib olamiz. HTML bo'lsin. 8-inci deyilik. Season HTML. 8-inci HTML olsun. Hop, yaplaşanımızda HTML içinde body degen tag bor. Bunun için ham da hazır. Yaxşı bir oldu. Keyin head degan tagimiz bor. Bu yerda shu biz title degan tag bilan HTMLni sarlohasini yozayotgandik. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. 7-chi HTML chiqib turibdi. Shuni o'zgartirmoqchi bo'lsak, mana bu yerda title desek, o'sha title o'zgaradi. Birinci ders dedik. Bunu aç olamız. Görgenizde bana bir yerde 8. ders bulup çıkardı. Badesi de hiç neresi yok hazır ki. Open'de bana bir yerde bir de hiçbir işletelik. Heading. Hop. Bunu 8. ders dedik. Şimdi keyingisi bir de paragraf işletelim. P de işletip. Şimdi derste style ve izah olmalısını öğrenmemiz. Şimdi görelim. Maçtik alabilmeli. Görüntüde. Endi shuni style qilish uchun biz mana bu yerga style deb yozyapmiz-ku, o'rtaga olayotganimizda, boshqa qilganimizda, mana bu yerda text align etib, center desek, 8-chi dars degan o'sha yozuvimiz o'rtaga o'tib qolyapti. Endi shunday vaziyatlar bo'ladi. Mana bu H1 dan masalan 10 ta ishlatishingiz mumkin. Hozir yana bitta qo'shaylik. 9-chi bo'lsin bu. 9-chi. 10-chi bo'lsin. Mana ko'rganingizdek, har bittasining ichida alohidadan style turibdi. Bu juda ko'p haligi vaqtingizni olib qo'yadi. Agar ko'pgina ishlatsangiz uni hech bo'lmasa. Buni yana bir yo'li bor. Mana bu style degan yozuvlarimizni o'chiramiz. Buni o'chiramizda head degan bo'limimizga o'tib, shu yerda style degan tag ochamiz. Mana bu tagni ichida biz endi o'sha stylimizni dizayn berishimiz mumkin. Men H1 o'tirib mana bu yerga text align centerga qo'yishimiz mumkin. Hozir right desak bo'ladi. Mana ko'rganingiz. Endi mana sizga aytganimdek,
Mesela ana bunun 10 ta bo'lgan taqdirda ham hammasi H1 bo'lsa, style bir xil bo'ldi endi. Mana ko'rdingiz, hammasi mana 10 ta bo'lib joylashgan. Bitta mana bir qator kod bilan mana hammasiga ta'sir qilyapti. Bu kodasi shunda, hali ozgina kod yozasizda impakti katta bo'ladi. Endi hozir buni bularni o'chiraylik. Menimcha bu tushunarli. Nima uchun mana bu yerga style degan dizayn yozayotganimiz. CSS ni ham foydasi shu o'zi aslida. Endi bugungi darsda ham CSS ni mana shu har bitta sahifaning ichida o'rganyapmiz. Endi CSS alohida dars qilganimizda uni CSS ni o'zini alohida bitta faylga yuklaymiz. Hozircha shu har bitta HTML sahifasining ichida CSS ni ishlatishni o'rganaylik. Hop. Bu o'rtaga bo'ldi. Mana bular ham endi kerak emas. Xo'p, endi mana bu yerda yana siz rang berishingiz mumkin olasiz. Qizil bo'lib qoldi. H1'dan nechta ishlatgan taqdirda hammasi qizil bo'lib qoladi hozir. H1'dan, heading'dan nechta ishlatsangiz, o'sha heading 1'dan hammasi qizil bo'lib qoladi. Blue bo'lsa, hozircha ko'k degani. Ko'k bo'ldi. Endi buni tagiga biz P'ni paragrafni ham o'sha dizayn berishimiz mumkin paragraf. Xo'p. Masalan, rangini o'zgartiraylik buni. Yellow deylik. Mana chiqaraylik. Yaxshi ko'rinmaydi. Menimcha o'sha red yaxshi ko'rinadi. Qizil bo'ldi. Endi masalan buni kattaligini o'zgartirmoqchi bo'lsak font size deymizda 18 piksel deylik, 18 piksel. Mana ko'rganingizdek razmeri ham katta. Mana 28 qilsak ko'zimizga dahshat bo'lib ko'rinadi. Mana katta bo'lib ko'rinadi. Hop. Buni o'rganib oldik. Mana bu yerdagi tag nomini olib style ichida dizayn qilishimiz mumkin. Hop, endi keyingi masala izoh qoldirish. Masalan, mana bu headingni nimaligini esdan chiqarib qo'ymaslik uchun, sababi siz veb sayt yaratayotganingizda juda ko'p HTML sahifalaringiz bo'ladi. Har bitta qatorni siz eslab qololmaysiz. Shunda sizga izoh degan narsa bor, bitta dasturlashtirildi. HTMLda mana bunday izoh qoldirsa bo'ladi. Mana buni orasida izohingizni qoldirasiz. Sarloh deb qo'ysa bo'ladi. Hop, endi shunday yerga kelib qoladi. Haligi kastur xatolarni vaqtinchalik o'chirib qo'yishingiz kerak, shart bo'lib qoladi. Masalan, mana bu paragrafni hozir o'chirmoqchi emas, bekitib turmoqchi bo'lsangiz, o'shanda mana bu izohdan foydalansangiz bo'ladi. Bunday qilasizda, mana bu yerga ikkita qator belgilab qo'ysangiz, mana bu P paragraf tagi endi ko'rinmaydi HTML sahifasida. Sababi u izoh bo'lib qoldi. Hozir bitta ochib ko'ramiz. Mana bu bunday bo'lishi kerak edi.
Mana bu yerda yopib qo'yibmiz biz. Yopish kerak emas. Mana bu noto'g'ri edi. Ochiq bo'lsa o'sha mana sarlavhani o'rnida endi bizda o'sha pi tegimiz tushib qoldi. Endi ko'rinmayapti. Buni vaqti kelib ochmoqchi bo'lsa shuni o'chirib yuborasiz. Shu ikki qator izoh tegini o'chirib yuboramiz. Yana paydo bo'lib qoladi. Mana buni joyiga keltirib qo'yaylik. O bugünkü dersimizde şu style'ını head bölümünün içi işletişini öğrendik. Demek bu style'ın faydası şu bir de umumi dizayn verip koyuyoruz. Şu bir de dizaynı şu sayfadaki her bir de tekizge tasar kılıç mümkün. Yani, bana bu head bird'ı mesela bir de style koydum yani devam etsek. Evet, bölümden 5-6 kılıcı. Şu bitti stylimiz hamasiga ta'sir qiladi. Yani ikincisi bu izoh qoldirishni o'rgandik. Bu ham juda kerak bo'ladigan narsa. Sodda, lekin sizga kerak. O'sha nimaligini esda tutish uchun yoki o'sha nimalar qaysidir bir teglarni vaqtinchalik bekitib turish uchun kerak bo'ladi. Xo'p, hammalarga rahmat. Keyin darsda ko'rishguncha.